Eng arzonni 1,5 million ko'rdim. Biz sizga endigi mijozimizda Qibraydan kelibdilar. Eshiklar narxiga bir shonni yurgan ekanlar. Qayerga borsang aldayapti, bor narsa yo'q bo'lib qo'yapti deyishdi. Aka, nima deysiz xalqqa? Oke, mana kelinglar. Hammalarga avvalo assalomu alaykum. Keldik. Haqiqatda rostlagan zo'r narx qotib oldi mana. Komplekt qilib berishdi, bozorga tushdik. Ertalab kelib aytdim. Men kuni bo'yi aylandim, mana shomdan o'tdi. Bahor zo'r narx qilib berishdi, baraka. Eng arzon komplektni nechta ko'rdingiz? Bozorlarda. Eng arzonni 1,5 million ko'rdim. Biz sizga nechta berdik? Ha. Komplekt emas, 1,5 million ko'rdim. Sizga komplekt emas, komplektga 200 ming qo'shib berasiz. Bu yerdan 900 mingdan oldim. 3 zamon oldinasi komplekt bu. Hamma narsasini 900 mingdan oldim va gap yo'q. Alloh qalloq yo'q. Yo'q. Rozimisiz? Yana bitta narsa, kraskasidan ham bo'ldi, tuftaroq edi 1,5 million degan. Tuftaroq. Osmanligi qanaqadir boshqacha kraskasi ham zo'r tushgan, hamma yog'iga zo'r teggan. Kraskasi Turkiya gench mahsuloti bo'ladi. Ko'rgan narsalarga kerak bo'lsa sertifikatini ham beramiz kraskanligini. Kutib qolamiz, kelaverasiz.